Assalomu alaykum, qadrli do'stlar. Xalqaro hayot dasturining bu haftadagi oxirgi soni bilan tanishyapsiz. Bugun 23-aprel juma. Men Odil Ro'zaliyev. Afg'onistonda ayollar va inson huquqlari bilan shug'ullanuvchi yetakchi mutaxassislar AQSh qo'shinlarining sentyabrgacha mamlakatdan chiqishi natijasida va Talibonning hokimiyatga qaytishi ehtimoli tufayli so'nggi 20 yilda qo'lga kiritilgan yutuqlar boy berilishidan xavotirda. AQSh prezidenti askarlarni 11 sentyabrgacha olib chiqishni buyurgan. Afg'oniston kelajagidan xavotirdaman. Ayollarimiz 20 yil ortga qaytishi mumkin emas. Agar Talibon Afg'oniston kelajagining bir qismi bo'lishni istasa, muloqot va muzokaralarda qatnashib, murosa qilishga tayyor turishi kerak, deydi Hirotlik Suhayla Erfani. Hozir ham oliy ta'lim yog'da tursin, o'rta maktabga qatnash huquqi qizlar va ayollar uchun mamlakat bo'ylab birday ta'minlanmagan, ayniqsa Talibon nazoratidagi hududlarda. Talibon bilan kechayotgan tinchlik muzokaralarida bir necha ayol ham qatnashayotgan bo'lsa-da, ular ayollarning jarayondagi rolini oshirishni talab qilmoqda. Afg'onistonning ayollar ishlari bo'yicha vaziri muovini Xosna Jalilning aytishicha, u ayollar huquqlarini cheklashga qaratilgan har qanday harakatga qarshi turadi. Mamlakatda siyosiy vaziyat nozik. Ayollar orasida qarshilik potensiali mavjud. Ayollar vazirligida o'zgarish yo'q. Biz vaziyatni tebratishga qaratilgan harakatlarga eng oxirigacha qarshilik ko'rsatamiz, dedi rasmiy. Fotima G'iloniy Talibon bilan kechayotgan tinchlik muloqotida hukumat muzokarachilari guruhining a'zosi. Afg'oniston xalqi birlashishi kerak. Tinchlik sari olg'a qadam tashlash zarur. Bu nafaqat delegatsiyamiz, balki har bir afg'onning, Talibon va hukumatning vazifasidir, deydi u. Inson huquqlari faollariga ko'ra, so'nggi 6 oyda sodir etilgan zo'ravonliklarda ko'p ayollar nishonga olingan. Human Rights Watch tashkiloti xodimi Patritsiya Gosmanning aytishicha, AQSh va boshqa mamlakatlar afg'on hukumatiga moliyaviy yordam orqali o'z so'zini o'tkazishi mumkin. Afg'oniston davlati ayni paytda butunlay yoki deyarli butunlay xorijiy moliyaviy yordamga tobe. Pulning katta qismi Amerikadan keladi. Davlat xizmatchilarining maoshi va ehtiyojlari, ko'plab dasturlar, maktablar va hokazo shu pul hisobiga moliyalanadi, deydi Gosman. Boshqa ekspertlar bu fikrga qo'shilarkan, xalqaro hamjamiyatni ayollar huquqlari bobida savdolashishga o'rin yo'qligini Talibon quloqiga quyishga chaqirmoqda. Talibonga ayrim xavfsizlik shartlariga rioya qilsangiz, masalan, xalqaro terrorchilarga boshpana bermasangiz, qolgani bilan ishimiz yo'q deyish katta xato bo'ladi, deydi xalqaro amnistiya tashkilotidan Daniel Bolson. Inson huquqlari bo'yicha mutaxassislar ayollarning siyosiy jarayonlardagi ishtiroki urushdan charchagan mamlakatda xavfsizlikni yaxshilaydi degan fikrga qo'shiladi. Turkiyada yashovchi qochqinlar bu yilgi Ramazon oyida kutilgandan ancha kam insonparvarlik yordami olmoqda. Pandemiya bilan bog'liq lockdown sabab xayriya tarqatish ancha cheklandi. Odatda Ramazonda xayriya ko'p to'planadi, biroq bu yili 90%gacha qisqargani aytilmoqda. O'tgan yili tadbirkorlar qochqinlarga qo'shimcha yordam ajratgan edi, ammo hozir shu odamlarga qo'ng'iroq qilganimizda ularning o'zi pandemiyadan zarar ko'rganini aytishdi, deydi ko'ngilli Aya Sulton. Turkiya 3.6 million suriyalik qochqinni o'z bag'riga olgan. Qashshoqlikdan qochish maqsadida ayrimlari so'nggi yillarda Yevropaga yo'l oldi, ammo hammasi ham manzilga yetib bormadi. Muhammad Al-Avaz shunda qochqinlardan biri bo'lib, o'tgan yili Yevropada karantin joriy etilgani sabab ortga qaytarildi. Bu yili u omadini yana sinab ko'rdi, lekin Gretsiya o'rmonida oyog'i lat yeb deportatsiyaga uchradi. Yevropaga boraman deb ko'p pulim ketdi. Hech vaqosiz qaytdim. Bu yerda ish yo'q, vaziyat og'ir, deydi u. Oila insonparvarlik yordami hisobiga yashaydi. Biroq hozirgi sharoitda yordam ko'lami kamaygan. Bolalar esa hatto onlayn maktabga kira olmadi. Muhammadning rafiqasi Marvaga ko'ra, yo'ldagi xavf-xatarga qaramay ular Yevropaga borishdan umidini uzgani yo'q. Boshida Muhammadning borishiga qarshi edim, ammo u quloq solmadi. Yana bir harakat qilib ko'radi, deydi u. Qochqinlar Yevropaga odatda dengiz orqali boradi, ammo joriy yilda ko'plar yo'lda halok bo'ldi. Dengizda qochqinlar orasida o'lim hollari 61%ga ko'paydi.
BMT'nin inson huquqlari bilan shug'ullanuvchi rasmiylari Gretsiya va Yevropani qochqinlar va siyosiy boshpana arizachilarini ko'p hollarda zo'ravonlik bilan Turkiyaga majburiy ravishda qaytarib yuborish orqali xalqaro shartnomalarni buzayotganlikda ayblaydi. Gretsiya chegaralari xavfsizligini ta'minlashga haqli ekanini bildirib, o'z harakatlarini himoya qilmoqda. Hindistonda koronavirusdan o'layotganlar sonining keskin ko'payishi natijasida mamlakat bo'ylab krematoriylar surunkali ish tartibiga o'tgan. O'tgan bir kunda Hindistonda 332 mingdan ziyod odam virusga chalingan bo'lsa, 2200 dan ortig'i jon bergan. Koronavirusning birinchi to'lqinida kuniga o'rtacha 8-10 odamning jasadini yoqardik. Keyin 18 taga chiqdi. Hozir esa ahvol juda chatoq. O'tgan tunda 78 ta jasad yoqildi, deydi notijoriy tibbiy xizmatlar markazi rahbari Jitender Singh. Hindiston koronavirus bilan kasallanganlar soni bo'yicha dunyoda AQShdan keyin 2-chi o'rinda turadi. Jami 16 milliondan ortiq odam COVID-19 ga duchor bo'lgan bo'lsa, salkam 187 ming bemor o'lgan. Natijada mamlakat bo'ylab vaqtincha krematoriylar ochila boshladi. Ommaviy dafn marosimlarini o'tkazish uchun ko'ngillilar jalb etilmoqda. Oilalar koronavirusdan o'lgan odamning jasadini qabul qilishdan bosh tortganidan so'ng politsiyada ayrim qog'ozlarni to'ldirib, jasadlarni bizga topshirishadi. Biz esa mayitning qaysi dinga mansub ekanini aniqlaymiz oldin va dafn marosimini hindu yoki islom aqidalariga muvofiq o'tkazamiz, deydi ko'ngillilar tashkiloti a'zosi Javedxon. Mutaxassislar o'lim hollari yanada ko'payishini bashorat qilmoqda. Mamlakatda usiz ham zaif sog'liqni saqlash tizimiga zarba berildi. Kasalxonalarda tibbiy kislorodning tugab borayotgani vaziyatni yanada og'irlashtirmoqda. Hindistonda koronavirusning yangi shtammi tarqalishi natijasida mahalliy ekspertlar kelasi hafta kunlik virusga chalinish sur'ati 500,000 yetishi haqida ogohlantirmoqda. O'tgan hafta Kolumbiya janubidagi changalzorda yo'qolib qolgan 29 yashar germaniyalik sayyoh Daniel Florian harbiylar tomonidan sog'-salomat, ammo ancha ozib-to'zib ketgan ahvolda topildi. Daniel Florian Daniel suvsizlangan, terisi lat yegan, oyoqlari shishgan holatda topildi. Shaxsiy buyumlari yonida yo'q edi, deydi Kolumbiya armiyasi qo'mondoni general Hector Fabio Aristizabal. So'nggi bor sayyohni 13 aprel kuni ko'rishgani aytiladi. U mahalliy hindu qabilalarini topish uchun yo'lga chiqqan edi. Daniel qaytishda adashib qolganini aytadi. Harbiylar menga suv va yegulik berishdi. Juda zaif edim, o'lib qolaman deb o'ylagandim, deydi u. Yevropaning futbol bo'yicha Superligasini moliyalashtirishga ahd qilgan AQShning JP Morgan sarmoya banki musobaqada qatnashishga rozi bo'lgan klublarning aksariyati loyihadan chiqishi ketidan sarmoya qarorining xato bo'lganini tan oldi. Futbol ham jamiyatda kelishuvga bu qadar salbiy yondashadi deb o'ylamagandik. Bundan saboq olamiz endi, deyiladi kompaniya bayonotida. JP Morgan Superliga asoschilariga infratuzilmani rivojlantirish va pandemiyadan ko'rilgan zararni qoplash uchun 4.2 milliard dollar kredit berishga rozi bo'lgan edi. Angliya, Italiya va Ispaniyaning 12 ta nomdor klubi Superligani UEFA doirasidan tashqarida o'tkazmoqchi edi. Biroq nafaqat Yevropa va xalqaro futbol tashkilotlari, balki muxlislar, siyosatchilar va milliy uyushmalar qarshiligi va noroziligi uchrab fikridan qaytishga majbur bo'ldi. JP Morgan ham isyonkor klublarni moliyalashdagi roli uchun tanqidga uchradi. Futbol muxlislari bankni boykot qilishga chaqirmoqda. AQShning NASA fazo agentligi va tadbirkor Elon Muskning SpaceX fazo kompaniyasi hamkorlikda 4 fazogirdan iborat yangi jamoani xalqaro kosmik stansiyaga uchirdi. Bu galgi parvoz oldingilardan shunisi bilan farq qiladiki, raketa ilk bor oldingi parvozdan so'ng qayta ishlangan kuchaytiruvchi yordamida orbitaga ko'tarildi. Soatiga 27 ming kilometr tezlikda uchayotgan ekipaj 23 soatlik parvozdan so'ng shanba kuni stansiyaga yetib boradi. Bu NASA'ning SpaceX bilan hamkorlikda amalga oshirgan 3-chi fazogirli parvozi. Ekipajning 2 a'zosi amerikalik bo'lib, qolganlari Yaponiya va Fransiya fuqarolari. Siz xalqaro hayot dasturini tomosha qildingiz. Dushanba kungacha sizlar bilan xayrlashib qolaman. Omon bo'ling.